Hop, Chilonzor, 24-kvartal, Farhod bozoriga 1,5, bir остановка uzog'i bilan, Shirin chorrahasida joylashgan ekan. 3 xonali kvartiramiz 3-etajda. Kvadrat metri 70. Bu yoqda bizada родительский комната, ko'rsatib o'taman. Shunaqa ekan. Hop, yonida yosh bolalar xonasi, детский комната. Derazalari akfa, g'ishtli uyimiz 70 kvadratdan iborat. Прихожка sini ko'ramiz. Ko'chadan kiraverish eshigi. Bu yoqda санузел. Hop. Yonimizda katta zal bo'ladi. Zalimiz ham juda ham katta ekan kirib. Hop. Zaldan to'g'ri balkonga o'tiladi. Balkon 220 ga 630. Bu yoqda oshxona sifatida foydalansa ham bo'ladi. Narxiga kelsak, narxi 87 ming. Ustida ozgina kelishtiradigan joyi bor ekan. Telefon nomerlarini qoldiraman, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.